Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanal obunachilari. Ko'pchilik 4 tasi bittalik multivelt apparatimizni kommentariyalarda so'rashgan ekan. Bugungi obzorimizda shu apparatimiz haqida to'liq obzor qilib beramiz va komplektidan nimalar chiqishini, to'liq zavodski holatda nima-nima kelishini bitta-bitta ko'rsatamiz va narxini aytib o'tib ketamiz. Apparatimizga keladigan bo'lsak, 4 tasi bittalik funksiyali Impulse brendiga tegishli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan 4 tasi bittalik apparatlar ichida hozir eng zo'r va professional bo'lib turgani mana shu bo'ladi. Monitori multi display monitor bo'ladi. Ya'ni bitta knopka orqali boshqariladi. Pastda mana to'rtala xil derajalari o'rni turibdi. Narxi video oxirida aytamiz, kuzatib borasizlar. Hozir komplektdagi narsalarni tanishtirib o'tamiz. Komplektida birinchi o'rinda Aragon derajaga chiqadi. Aragon derajagi ham originalidan professional. Ikkinchi o'rinda bu plazma rez dirijagi, ikkinchi plazma rez dirijak, uchinchi kemping polavtomat dirijagi, 3 metrlik bo'ladi, professionalni 3-chi dirijagi bo'lyapti. Endi bu yerda svarishni elektronli dirijagi, to'rtala dirijagi ham komplektda bo'ladi. Ko'pchilik aytayaptiki, 3 xil dirijagi bo'lar ekan, 2 xil dirijagi bo'lar ekan deyishganlar ko'p. O'shaning uchun mana komplektda asli zavodski holatda to'rtala xil dirijagi ham chiqadi. Va unga massa kabeli, bu massa kabel xohlagan derajalarga qo'yib ishlatsalar ham bo'laveradi. Ya'ni to'rttasiga ham bir xil massa tushaveradi. Somkachasi chiqadi ikkita. Bu somkachalari bu derajalarni sop qo'yish uchun, xohlagan derajalarni yoki bunaqa zapchaslarni sop qo'yish uchun somkacha chiqadi. Undan keyingi chiqadigan narsa, masalan, plazma rez uchun alohida zapaska zapchas chiqadi, mana shunday holatda salafanchada. Bu Aragon uchun bitta-bittadan qo'ysalaring yana ikkita uchidagi nasadkalari, keramikalari zapaska bo'lib chiqadi. Bundan tashqari bu zavodskoy maskasi chiqadi, shotkasi chiqadi. Birinchida davlenie datchigi bo'ladi, datchigi chiqadi. Bundan tashqari keyin kislorod chilankasi chiqadi. Filtri chiqadi. Plazma rez ishlatish uchun orqasiga qotiradigan filtr chiqadi. Undan keyin bu yerda yana ozgina zapasnoy o'sha zapchaslari bor qo'yiladigan. Bu uchidagisi mana orqasida gaz ulanadigan joyda mana temir bo'ladi. Mana shu temir. Bu yerda zapaskasi yana ikkita bor. Ikkita zapaska chiqadi, ya'ni mana shu holatda. Xullas, hozir ko'rsatgan narsalarimiz hamma ichidan chiqadigan narsalari bo'ladi. To'rtala xil derajak, to'rtala xil derajak uchun alohida zapchaslar. Buni ichida mana bu yerda yana bitta salafanchada turibdi, ko'rgan bo'lsalaring. Bu kempingda alohida zapasnoy uchidagi vitulkasi bilan nakajeniga chiqadi. O'ziga qo'yib qo'yilgan, lekin undan tashqari yana bitta zapasnoy bir komplek o'zidan chiqadi. Uchala xil. Bunga ham bu uchalasiga alohidadan mana shu holatda zapasnoy derajak uchun nasadkalari chiqadi, obligatorniy bo'ladi. Derajaklari ham to'rtala xil professionalnisi chiqadi. Undan tashqari kislorod shlankasi ham, filtrlari ham, hattoki ichida davlenie datchiklari ham chiqadi. Apparatimiz o'ziga keladigan bo'lsak, narxi 440 dollardan qilib beryapmiz. Bu eng zo'ri, garantiyasi ham 1 yilga berilgan. Impulse brendiniki, o'zini daftarchalari bor mana, yozib qo'ygan to'liq ma'lumotlarini. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol ekran osti nomerlarimiz qoldiramiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida. Aloqaga chiqib bog'lanib kelishlaring mumkin. Apparatimizni endi orqasini berkalarga ko'rsatamiz mana shu holatda. Gaz kiruvchi o'rni bittasi plazma rez Aragon uchun, bittasi kemping svarka uchun, ya'ni mix svarka uchun. O'chirib yoquvchi kulchadir orqada joylashgan. Apparat 220 voltga ishlaydi. Inverterli, bemalol 160-170 volt tokda ham ishlatishlaring mumkin. Plazma rezi 1 santimetrgacha bo'lgan metallarda qirqaveradi. Ko'pchilik savol berishyapti. 1 santimetrgacha bo'lgan metallarda qirqishga mo'ljallangan. Aragoni alyuminiy svarkalarga bemalol ish beradi. Kemping esa 5 kilogacha simlarni qo'yib, gazli bezgaz farqi eritsalaring bo'laveradi. Elektrodni svarkasi 4likkacha bo'lgan elektrodlarni bemalol eritishga mo'ljallangan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol do'konimizda bu apparatlarimizdan bor, kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. Undan tashqari barcha turdagi zapchaslarimizdan ham bor va svarka apparatlarimiz hamma turdagisidan bor. Hozir bu 4 tasi bittalik bo'ladigan bo'lsa, alohida-alohidaligi ham bor, oddiy elektrodni svarka ham bor, polavtomat, aragonlar ham va plazma rezlar ham bor alohida sotuvda. Bemalol kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar va bu videoni svarka apparati ishlatadigan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar.